نشانه این باکلش که چکیشت باشه سبب ارزان چه همش او آزده تتون دیم اوشاقا فوده سه این هره ایکنسی ایم هرکه همونه بر بر این آزده تپر پیوره مثلا اینه چکیه دیگه الله بسه آزده یامان کوری هده من یامان کوری میم من پلوم که چکیه جایز یوگه مقصدم چکمه اینده مخشم من حاله هست من باته کم نشه چکیه بلمیم هازه دورسه کم عراق چه بلمیم هن ko'pchiliklar bilan to'g'ridan to'g'ri tanishmiz, ba'zi birlarini ko'rib taniymiz, ko'z tanish deydi-yu. Men eshitib hayron qoldim-da. Shu fuda boradigan tutunni ham pulga olganman-da, baklashga fuda yetdi ekan. Kim uni fuda bersa, yonida uni tortar ekan yana. Tabiatdan ta harpam yo'q ekan-da. Men tabiati buzuq deydi-yu. Bu degani belam borda bo'lsa chekursin degani emas bu. Mutlaq mumkin emas. Ali akalar topolishgan o'sha xalarda ko'proq. Salovat aytib chiqqan deyshadi-yu. Nima beda salovat aytib chiqmagan ekan. Nimaga beda chekmaydi iminni yoki poya chekmaydi? Nimaga iminni nashani chekishadi? Bu portishkalar-da ularni topolgan yo'llar. Nasha haromligida shak yo'q yigitlar. Yana o'shalar bilan gaplashib, yana bo'laverar ekan desa, xudo saqlasin, haromni bo'laveradi degan odam iymondan ayrilib qoladi. Xudo saqlasin.